Yutali to'xtamayotgan bolalaringiz uchun aptekadan qimmat dorilarni olaverib toza charchadingiz. Bo'ldi, shotda to'xtang, bunaqasi ketmaydi. Cho'nchagingizda 8000 so'mgina pulingiz bo'lsa, borib tezgina bitta banan sotib oling va ustidan tozalab, videoda ko'rsatilgandek to'g'rab oling. Qizib turgan tovada sifatli toza sariyog'ni eritib olib, to'g'rab olgan bananlarni ikkita tomonini qizartirib qovurib olasiz. Shu qizartirib qovurib olgan bananlarni sovutib, bolalarga yedirib yuborasiz. Kechasi bilan xo'r jamoasida yutalib chiqayotgan 4 ta bolali ona sifatida shuni ayta olamanki, 200 ming 300 ming dorilar ta'sir qilmagan Yutali shu bittagina 8 ming bilan taqa-taq to'xtatdi. Bu videoni bolasini Yutalini to'xtata olmayotgan ko'p bolali onalarga tashlab qo'ying.